Bugun dunyo tez o'zgarib, undagi voqealar, mafkuralar, g'oyalar to'qnashuvi bizni har qachongidanda sergak va ogoh bo'lishga undaydi. Vatan ravnaqi va ozodligi yo'lida hamma bir tanu bir jon bo'lib kurashsagina u yurt tobora obod bo'lib boradi. Assalomu alaykum. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari faoliyati bilan bog'liq targ'ibotlar, jinoyatlar tafsiloti bilan biz Bruziki informatsion dasturida siz bilan birgamiz. Bugun dasturimizda ommaviy sayyor qabulda murojaatlar ijobiy yechimini topdi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlarining amaliyot yakuniga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Kanimex tumanida turmush profilaktik tadbirlari davom etmoqda. Kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida keng qamrovli profilaktik tadbirlar tashkil etilmoqda. Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari faxriy ustozlari holidan xabar olishdi. Probatsiya nazoratidagi 5 nafar mahkumlar ish bilan ta'minlandi. Joylarda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, sektor rahbarlari va davlat tashkilotlari hamkorlikda ommaviy sayyor qabullar tashkil etilib, aholi murojaatlari o'rganilayotgani, ularning yechim talab muammolarini hal etishda o'z samarasini ko'rsatmoqda. Bu galgi xalq bilan uchrashuv Qiziltepa tumanida bo'lib o'tdi. Inson manfaati oliy qadriyat. Binobarin odamlarni rozi qilish ularning huquq va manfaatlari himoyasi yo'ldagi sa'y-harakatlar amaliy natijasini ko'rsatmoqda. Ayniqsa huquqni muhofaza qiluvchi organ hamda sektor rahbarlarining xalq orasiga kirib ommaviy sayyor qabullar tashkil etishi oddiy odamlar hayotida muhim o'rin tutmoqda. Navoiy viloyati xalqi bilan uchrashuvning yana bir manzili Qiziltepa tumani bo'ldi. Ochiq havoda erkin muloqot tarzida o'tkazilgan ommaviy sayyor qabulda sektorlar huquqni muhofaza qiluvchi organlar, tashkilot hamda muassasalar mutasaddi tomonidan aholi murojaatlari o'rganildi. Shu kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan ichki ishlar organi faoliyati bilan bog'liq qolaversa, bandlik, tadbirkorlikni yo'lga qo'yish, bank kredit, sog'liqni saqlash masalalariga oid 30 ga yaqin murojaatlar tinglandi. Murojaatlar orasida tadbirkorlik subyektlari faoliyati bilan bog'liq masalalar ham anchagina edi. Qaysidir xususiy korxona egasi kredit olishda qiynalayotgan bo'lsa, boshqa biri ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish uchun yer maydoniga muhtoj. Moliyaviy masalada muammoga uchrayotganlari ham bor. Avvalo prezidentimizga rahmat. Mana bugun qabul kuni ekan, shuni eshitib qolib keldik. Mana murojaatim bor edi ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatiga quyosh panellari o'rnatishim kerak edi. Shuni kredit masalasiga murojaat qildik, ijobiy hal bo'ldi, yordam berdilar. Quyosh panellarini qo'yib, mana tadbirkorlikni yana rivojlantiraman. Qabul davomida probatsiya guruhi nazorati ostidagi bir nechta yoshlarga ham moddiy, ijtimoiy hamda bandlik masalasida ko'mak ko'rsatildi. Bir martalik yordam paketi olish taklifi berildi. Bu bo'yicha hozir Navoiy viloyati ichki ishlar boshlig'ini sayyor qabulda ham murojaat qildim hozir. Ijobiy ko'rib chiqish choralari ko'rilmoqda hozir. Yordam beramiz deb aytish ijobiy tomonga. Kelgusida qayta jinoyat yo'liga kirmaslikka, o'zimni hayotimni chiroyli qurishga, oilani, farzandlarimni, ota-onamni baxtli hayot kechirishga yordam berishga o'zim so'z berdim. Prezidentim oldida ham so'z beramiz. Qayta bu yo'llarga kirmaslikka. Shunday qilib ko'rilgan masalalardan 11 nafari ijobiy hal etilgan bo'lsa, 10 nafar murojaatchiga huquqiy maslahat berildi. Yechim alohida o'rganishni talab etadigan 8 nafar murojaat nazoratga olindi. Muxtasar aytganda, amalda yechimini topmaydigan muammolar uncha ko'p emas. Gap masalaning mohiyatida va o'z vaqtida tegishli idoralar oldiga qo'ya bilishdi. Aytishimiz mumkinki, bugungi ommaviy sayyor qabulda ham har bir murojaatga qonun doirasida qat'iy yondashilib, fuqarolarning bugungi kundagi roziligi ertangi kunga xotirjam ishonchi ta'minlandi. Avval dasturlarimizda Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlarining amaliyot o'tashga kirishganliklari va ularga ustoz xodimlar biriktirilganligini aytib o'tgandik. Ma'lum muddatdan so'ng ular o'zlarining tanlagan yo'nalishlari bo'yicha yakuniy suhbat imtihonlarini topshirdilar. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursant va tinglovchilarining ichki ishlar organlarida amaliyotlarni tashkil etish to'g'risidagi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasining tegishli buyruqlari talablariga asosan Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kunduzgi ta'lim birinchi o'quv kursi kursantlari bilan viloyat ichki ishlar boshqarmasining sohaviy xizmatlari va shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida mutaxassislarga muvofiq o'quv tanishuv amaliyoti tashkil etilgan edi. Mazkur amaliyot yakuni munosabati bilan yig'ilish tashkil etilib, mas'ul xodimlarning amaliyot jarayoni haqidagi fikrlari tinglandi. Unda kursantlar tezkor qidiruv, huquqbuzarliklar profilaktikasi, tashkiliy probatsiya xizmati faoliyatini psixologik ta'minlash, jazoni ijro etish hamda ekspert kriminalistika faoliyati mutaxassislari bo'yicha tasdiqlangan dastur asosida to'liq va yuqori saviyada amaliyot o'tagani, qonunchilik va xizmat intizomiga qat'iy rioya etilishi ta'minlangani aytib o'tildi. Shu kuni yakuniy sinov imtihonlari ham tashkil etilib, komissiya a'zolari ishtirokida o'quv tanishuv amaliyoti bo'yicha savol-javoblar bo'lib o'tdi hamda natijalarga ko'ra baholandi.
Bugun ichki ishlar vazirligi akademiyasi birinchi o'quv kursi kursantlari Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasiga o'zlarining o'sha ichki ishlar vazirligining 312 insonli buyrug'i, ya'ni ichki ishlar vazirligi akademiyasi birinchi o'quv kursi kursantlari ichki ishlar organlarida o'quv tanishuv amaliyotini o'tash bo'yicha faoliyatlarni amalga oshirish bo'yicha yakuniy suhbat jarayoniga kelishdi. Bunda shu biz amaliyotimiz davomida shu o'zlarimizning ichki ishlar vazirligi akademiyasida o'rgangan nazariy bilimlarimizni amaliyotda qanday qo'llash tartibi va shu bilan birgalikda bizda tumanlarda va viloyatlarda biriktirilgan ustoz va murabbiylar o'rgangan nazariy bilimlarimizni amaliyotda qo'llash tartibini o'rgandik. Hozir Ichki ishlar vazirligi akademiyasi birinchi o'quv kursi kursantlari Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasida o'zlarining tayyorlagan hisobotlari bo'yicha yakuniy suhbat imtihonlarini topshirmoqdalar. Amaliyot yakunida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Shokirjon Sadiqov kursantlarga ta'til oldidan muhim tavsiyalar berib, shaxsiy xavfsizlik qoidalariga rioya etishlari ta'kidlandi. Xalqimizda turmusht musht degan ajoyib naql bor. Ammo bu turmushning mushti borligini emas, balki oila turmushida albatta qiyinchiliklar va mushkullar bo'lishi nazarda tutilgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi xotin-qizlar masalalari bo'yicha mas'ullar Kanemex tumanida turmush profilaktik tadbirlari doirasida o'rganishlar olib bordi. Tizimda e'lon qilingan turmush profilaktikasi targ'ibot oyligi tadbirlari Kanemex tumanida ham bo'lib o'tmoqda. Mazkur profilaktik tadbir davomida sudlarda nizolashayotgan spirtli ichimlikka rujuq qo'ygan, ajrim yoqasidagi notinchligi bo'lgan, tazyiq va zo'ravonlikka uchragan xotin-qizlarni yashash xonadoniga borilib, oilaviy sharoit va muammolari o'rganilmoqda. Mamlakatimiz rahbari tashabbusi bilan tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan xotin-qizlarga ijtimoiy xizmatlar ko'rsatishni takomillashtirish tadbirlari to'g'risidagi qarorga asosan Kanemex tumanida ham birlamchi ko'mak xonalari tashkil etildi. Tumandagi xotin-qizlar masalalari bo'yicha mas'ullar Navruz mahallasida eri tomonidan tazyiq va zo'ravonlikka uchragan kuyish tashxisi bilan tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan ayolni birlamchi ko'mak xonasiga joylashtirishdi. 3 kun davomida unga tibbiy psixologik ko'mak ko'rsatildi. Mutasaddilar tomonidan oilaviy munosabatlardagi ziddiyatlar, janjal va notinchlikning sabab va omillari o'rganildi. Ayolga nisbatan himoya orderi rasmiylashtirilib, qizi bilan birgalikda uni Navoiy viloyati xotin-qizlarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish markaziga joylashtirishdi. Tazyiq zo'ravonlikdan jabrlangan xotin-qizlarga o'sha Kanemex tumani tibbiyot bo'limida birlamchi ko'mak xonalari tashkil qilingan. Birlamchi ko'mak xonalarida o'sha jabrlangan ayollarimizni tazyiqqa uchragan holati bo'yicha o'rganib chiqilib, ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatiladi. Birinchi yordam ko'rsatilgandan so'ng o'zlarini tiklab olish maqsadida Navoiy viloyatida joylashgan reabilitatsiya markaziga joylashtirdik ayolimizni. Bu yerda ayolimizga ijtimoiy psixologik ko'maklar ko'rsatilib, ayolimizni tushkunlik kayfiyatidan chiqarish, yangi hayotga tarbiyalash, tazyiq va zo'ravonlikni o'sha esidan chiqarish, oiladagi muhitni sog'lomlashtirish bo'yicha qo'shimcha ishlar amalga oshiriladi. Psixologlarimiz ularga psixologik ko'mak ko'rsatadi. Turmush o'rtog'i bilan yarashtirish choralarini ko'radi. Tumanda 17 mingga yaqin xotin-qizlar bo'lib, joriy yilda turli tazyiq va zo'ravonlikdan jabr ko'rgan 46 nafar ayollarga himoya orderi rasmiylashtirildi. Endilikda tumandagi birlamchi ko'mak xonalari ularga ruhiy zo'riqish hamda jismoniy tazyiqlarda birinchi yordam ko'rsatishda samara ko'rsatishi shubhasiz. Mahalla yettiligi sektor rahbarlari hamkor tashkilotlar bilan birgalikda o'tkazilayotgan turmush profilaktik tadbirlari hududlar bo'ylab davom etmoqda. Xabaringiz bor, 1-iyuldan 30-iyulga qadar tizimda kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi deb e'lon qilingan edi. Navoiy viloyatining barcha shahar tumanlarida fuqarolarni kiber nayranglar qurboni bo'lmasliklari, bank kartalari va shaxsiy ma'lumotlarni sir saqlashlari kabi mazmundagi targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Ayni rivojlangan raqamli texnologiyalar davrida ijtimoiy tarmoq firibgarlari sizni virtual olamingizni hech qiyinchiliksiz buzib kirishi mumkin, agarda siz ehtiyotkor bo'lmasangiz. Aholini kiber jinoyatlardan ogoh bo'lishga chaqirish maqsadi bilan navbatdagi manzil sari yo'l olgan targ'ibot mobil guruhi Navoiy kometallurgiya kombinatiga qarashli Zarafshon qurilish boshqarmasi elektromontaj trestda xodimlari bilan uchrashdi. Uchrashuvda hozirgi paytda ommalashib ketgan hamda fuqarolarni onlayn boshqaruvdagi daromadlariga ko'z olaytirish bilan bog'liq kiber jinoyatlar xususida so'z yuritildi. Undan himoyalanish bo'yicha tavsiyalar berildi. Targ'ibot dasturiga ko'ra yutuq chiqqan abonent egasisiz, tanlovda g'olib bo'ldingiz yoxud bankda katta hisob raqami bor chet el fuqarosi bilan ismi sharifingiz bir xil ekan kabi aldovlar bilan o'ziga jalb etuvchi xabarlarga e'tibor bermaslik, har qanday havolaga kirish shaxsiy ma'lumotlarga xavf solishi mumkinligi to'g'risida ma'lumotlar berildi. Mana bugun ichki ishlar
xodimlari bizning tashkilotga kelib, targ'ibot ishlarini olib borishdi. Bugungi kunda bo'layotgan kiber jinoyatlar haqida juda ko'p ma'lumotlar oldik. Telegram kanallardan kelayotgan har birta silkani, silkalarga kirib bosmasligimiz va o'sha oqibatida plastik kartalarimizdan pul yechirishlari haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bundan tashqari tadbir ishtirokchilari bilan sodir bo'lgan shu kabi kibernayranglar xususida suhbatlashilib, ularni qiziqtirgan savollariga mutasaddilar tomonidan javob qaytarildi. Tadbir yakunida targ'ibot ta'sirchanligini oshirish maqsadida fuqarolarga bukletlar tarqatildi. Yurt tinchligi va osoyishtaligini saqlash tik zalvorli mas'uliyatli vazifani o'z zimmasiga olgan ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ko'p yillar tizimda xizmat olib borib, ayni paytda keksalik yoshini surayotgan soha faxriylari va hududda ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar holidan xabar olishdi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Hududlarda ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarni o'tayotgan mahkumlarni qayta tarbiyalashda, ularni kasbga o'qitish va ish bilan ta'minlash kabi masalalarga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ana shunday tadbirlarning yana biri Qiziltepa tumanida bo'lib o'tdi. Hamjihatlikda gap ko'p deydi dono xalqimiz. Ichki ishlar organlarida ham boshqa soha vakillari bilan hamkorlikda qator samarali ishlar olib borilmoqda. Xususan Navoiy viloyati hududida 23-iyul kunidan 23 avgust kuniga qadar o'tkazilayotgan keng qamrovli hamkor tezkor profilaktik tadbiri davomida Qiziltepa tumani uchun sektor va boshqa hamkor tashkilotlar rahbarlari probatsiya guruhi hisobida bo'lgan mahkumlar bilan uchrashdi. Uchrashuv tadbiri davomida nazorat ostidagi mahkumlarni turli yo'nalishdagi yechim talab muammolari o'rganilib, ijobiy tomonga hal etish choralari ko'rildi. Shu kunning o'zida sektor rahbari tomonidan probatsiya nazoratidagi bir guruh mahkumlar bilan alohida suhbatlashib, ular orasida tadbirkorlik va hunarmandchilikka qiziqishi bo'lgan yoshlarga yig'ilishda ishtirok etayotgan tadbirkorlar orqali yo'l-yo'riqlar ko'rsatilib, muammolari hal etildi. Shuningdek, ishsiz mahkumlarni ish bilan band qilish maqsadida bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etilib, mavjud bo'sh ish o'rinlariga 5 nafar mahkum ishga joylashtirildi. Probatsiya guruhida ro'yxatda turgan shaxslarni ijtimoiy moslashtirish, ularni qayta jinoyat sodir etishlarini oldini olish maqsadida sektor rahbarlari hamda hamkor tashkilotlar ishtirokida yig'ilish o'tkazilib, ularning muammolari o'rganilib, hal etish choralari ko'rilmoqda. Bandlikka ko'maklashish markazi xodimlari bilan hamkorlikda bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil qilinib, 3 nafar shaxslarni ishga joylashtirish uchun tegishli korxona tashkilotlariga yo'llanmalar berildi. Bundan tashqari yig'ilishda tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi tezkor vakillari tomonidan viloyat hududida o'tkazilayotgan kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida tushuntirishlar olib borildi. Shuningdek, kiber jinoyat, korrupsiya hamda odam savdosiga qarshi kurashish va bu kabi jinoyatlar uchun qonunchilikda belgilangan javobgarlik bo'yicha ma'lumotlar berilib, ogohlik targ'ibot materiallari tarqatildi. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlandi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.